На каком языке говорит имам, если большинство прихожан тоҷико бисёран дар масҷид? Барои ҳамии тоҷикӣ гап задан дар кор. Неке тоҷикӣ қинай, зеро ӯ забони тоҷикӣ туркӣ нест. Тәжіктердің фарстардан bitta өткен Сади Шерази деген алым бар. Ким деген? Сади Шерази деген алым өткен данышман мындай дейді: «Эй хоҷа, чаро дар ин дунё бехабарӣ? Эй хоҷа, чаро дар ин дунё бехабар?» Эмне үчүн бул дүйнөдөн кабарың жок? Дагы эле бул дүйнөнү түшүнбөйсүң. Рӯзони шабон дар талаби симу зари. Кече күндүз алтын күмүш менен алексиң. Алтын күмүш, ал кезде алтын күмүш акча эле да, динар, дирхам эле. Азыр кече күндүз сом дейсиң, сум дейсиң, евро дейсиң, доллар дейсиң, рубль дейсиң. Сармояи ту дар ин жаһан як кафан аст. Сен канча алтын, күмүш, доллар, евро деп чуркабагын, бул дүйнөдө сенин алып кете турган бир эле нерсең бар. Сармояи ту дар ин дунё як кафан. Бир кепиниң бар. Же шуба менен кетесиң. Кожаный кийип кетесиң. Акыретке эмне кийип кетесиң? Бир кепиниң бар. این داستان ابو حنیفه رو بشنوید. امام اعظم عرب نبوده، تاجیک بوده. امروز نزدیک 700-800 میلیون مسلمان در جهان پیرو مذهب حنفی هستند. من دعا العصبية ليس منا، ليس منا من دعا العصبية. Tojik deydi, qozoq deydi, qirg'iz deydi, u deydi, bu deydi. Odam ajratish bo'ladi. Shu yerda bor, birodarlar. Shu yerda turgan insonlarimiz ichida shunaqa insonlar bo'ladi. Tojikdan qiz ololmaydi yoki tojikka qiz bermaslik kerak yoki mana uni farosati past, bu. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam asabiyani, millatchilikni talab qilgan bizdan emas degan. Tushundingmi? Salmon Forsiy fors edi. Lekin sahoba edi. Qani turkdan sahoba chiqdimi? Chiqdimi turkdan? Forslar hozirgi tojiklar. Ular kerilib yursin tojiklar. Bizlardan sahoba chiqsin, chiqqan desin. Sahoba chiqqan, Salmon Forsiy forslik bo'lgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga haqni izlab borgan bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima degan? Mana bundan bo'lgan insonlar degan Salmon Forsiy aytdi. Agarki iymon Surayyo yulduzida bo'lsa ham bular topib boradi. Ular o'sha iymonga erishadi degan. Salmon Forsiyga berilgan bu va'da. Boshqa sahobalar ham bor edi shu yerda. Arab, ajam bo'lgan boshqa sahobalar boshqa joydan kelganlar, yo'q, ularga va'da berilmadi. Salmon Forsiyga berildi. Millatchilik talab qilinmaydi, millatchilik qilinmaydi birodarlar. Otang, onang bir bo'lsa, nasling, asling bir bo'lsa, nima endi millatchilik qilasan?